Kapuchino, latte, churchxela, xachapuri, paxlava. Amerikano. Amerikano. Вкусно. Mana bu narsa безглютеновый хлеб. Har bitta narsani o'zimiz разработка qilganmiz. Har xil, har xil davlatlardan retseptlarni o'g'irlab, shantaj qilib, o'g'irlanib, pul berib, в общем, olib chiqqanman retseptlarni. Mana buni yeb ko'ringlar, rosa zo'r. Glutensiz. Yesangiz ozasiz. Как раз semirib ketibsiz, bola tug'ib. Mana shunaqa Bika Bakerydan 3 ta deyapsizmi shunda shaharda sizda? Beshta. Bir yil ichida beshta ochildi. Beshta. 1000 dollar investitsiya bilan. Endi hozir bitta шоколадный tort pishirib yuboramiz, keyin ketsak ham bo'ladi дальше. Mana shunaqa sousdan ko'rdilaring, ayamasdan ko'p quyamiz, keyin odamlar вообще mazza qilib yuboradi. Mana shunaqa шоколадный tortlardan bir kunda mingta, mingta sotamiz. Bir kunda. Nechta odam ishlaydi endi bu Bika Bakeryda? Bir yil oldin uch kishi ishlardi. Endi hozir endi 70tacha bo'lib qolgan. 70 tacha odam ishlaydi.